Sergili mashina bozoridamiz. Besprobek qidirgan aka-ukalarimizga Besprobekga xos bitta ko'rsatamiz. Bozorda menimcha bitta bo'lsa kerak. Yevrosi. O'sha ikki manzillari bor. Abezlari bor. Mashinamiz 23 okam aytibdi, tex pasportlari payji 24 qilingan deyaptilar. Yurgan masofalarni bitta ko'ramiz. Eleganlarda endi baribir Yevropa hissasi o'zi avtomatik yurgan yilida qoplanadi. Mana yurganni ko'rasizlar. Baytfoylar hali qo'yilmagan ekan. Eleganlarda bir xillarda qo'yiladi, bir xillarda qo'yilmaydi. Salafalar turibdi. Yangi-yangida. Tepalari ham ideal holatda bo'lib turibdi. Talpetkalari, baribir yangi mashina, yangi. Salafalari ham zavod, hamma narsasi. Besprobek qidirib yurgan aka-ukalarimiz bo'lsa, bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Aka, assalomu alaykum. Tuzimiz qanaqa? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Aka, oldingiz qo'ygan mashinalarimiz tez sotilib ketdi. Buni ham bo'lagan narxini aytinglar, aka. Hozir Besprobek bozor bo'yicha bitta sizda menimcha ko'rdim. Boshqa yo'q aka. Bitta ekan. Hozir ani kimgadir narxini aytdingiz. Ana qilib ketdim. O'shanga kimdir Malibu, kimdir Gentra, baribir Gentraga yetagan bo'lmasa kerak. O'shancha realni bo'lagan narxini aytsangiz, aka. O'tgan safar 18,5 ming qo'ydik, buni 19 ming desam, yo'q deyapsiz, 19 ming savdosi bor. 18 ming savdosi bor. Yo'q, 19 ming savdosi bor. Voy, 19 ming qilmang. Endi bo'lagan narxi aytaylik. 18,5 o'tgan safarga sotildi-yu. 18,5 mingdan kami bor. Yo'q, 18 ming qo'yaylik, tepasida gaplashamiz. 18,5 mingdan kami bor. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Besprobek qidirgan aka-ukalarimiz bo'lsa, telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Bemalol kelib ko'rsanglar bo'ladi. Mashina haqiqatan ideal. Besprobek qidirgan tanishinglar bo'lsa, bemalol jo'natib qo'yinglar. 18,500 dan kami bor.